Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Rivoyat qilishlaricha bir shahar bozorining odam gavjum joyida bir usta taraq yasab sotar ekan. Shamshod yog'ochidan qilingan bir tomoni yirik, ikkinchi tomoni mayda tishli taraqlarni bizni tabarruk onaxonlarimiz hamon yaxshi eslashadi. Ana shunday taraqni tayyorlaydigan usta kaftdek yog'ochga to'rt marta tesha urib bir taraqni tayyorlab qo'yar ekan. U bu ishni shu qadar mahorat bilan ado etar ekanki, odamlar to'planib tomosha qilishar ekan va o'zaro bahslashar ekan. Kimdir tesha chopaverib qo'li o'rganib ketgan desa, yana bir kimdir teshasi o'tkirligi uchun shunaqa deyar ekan. Shunda haligi usta mayin tabassum bilan, "Yo birodarlar, unisi ham emas, bunisi ham emas. Asli yurtimiz tinch, yurt ulug'lari omon. Shuning uchun meni tesham mo'ljalga aniq tegadi" deyar ekan. Bugun biz ana o'sha usta aytganidek, yurtimiz tinch, yurt ulug'larimiz omon bir davrda yashar ekanmiz. Siz u bizni mahalla kanali orqali didorlashtirib turgan Tangri taologa shukronalar aytamiz va ijodiy jamoamiz katta ishtiyoq bilan tayyorlagan navbatdagi ko'rsatuvimiz namoyishini boshlaymiz. Azizlarim, atrofimizdagi ishlarni ko'rib ba'zan shodlanamiz, ba'zan afsuslanamiz. Asli o'zi odamzodning fe'li g'alat. Kimdir yaratish, yashnatish ishtiyoqi bilan mehnat qiladi, izlanadi, harakat qiladi, kuyib pishadi. Birovga nafi tegsa, og'irini yengil, mushkulini oson qilsa xursand bo'ladi. Kimdir esa qilg'iluvni qilib qo'yadi-yu, pushaymon qilish o'rniga shaytonga to'nkaydi. Shayton yo'ldan urdi deydi. Hayron bo'lasiz. Axir Alloh taolo odamzodni aql degan javohir bilan siylagan-ku. Shu ishni qilguningcha aqling qayerda edi degin keladi. Aslida ularning qilmishlarini ko'rib, hay hay demasang, shaytonga ham dars beradi degan gap bekorga aytilmagan ekanda deya yoqangizni ushlaysiz. Alloh ana shunday bandalarga yo'liqishdan o'zi asrasin. Azizlarim, sizlarni ko'p ham maqtal qilmay, bo'lib o'tgan bir voqeani hikoya qilib beray. So'ngra suhbatimizni davom ettiramiz. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Zebo. Zebo. Voy, dadasi keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Ha, tinchlikmi? Burgacha qanday tupurchilayapsan? Burgacha samaylaydi, ilon chaqdi, ilon. Nima bo'ldi? Ana sherikka chiqqandilar. Pulini so'ra. Ha. Uni orqasidan Maxtakan o'g'illari Begzod chiqdi. Unga nima kerak ekan? Albatta pulini so'rab chiqdi. Shunaqa gaplarni gapirdi, yer yorilmadi, yer ichiga kirib ketmadim. Bo'pti, unga kir. Kecha Sayyorapani ko'rgan edim. Karilab mashina haydab yurgandan ko'ra qarzingni to'lasanglar bo'lmaydimi dedilar. Ko'pchilikning ichida shunaqa uyalib ketdim dadasi. Menga qara,
Moshina, mana pulimga kelgan, uni puliga emas. Nima xolidi? Dadasi ming marta aytdim, qarz olmang. Yo'q, qarz olganim yo'q, nega tushunmaysan? Qarz olmagan bo'lsangiz, nega kirib kelishyapti? Odamlar hokimiyatda tanishingiz bor ekan. Menga yer olib bering. O'g'limni tuzuqroq joyga ishga joylab qo'ying deb o'zi pul tashab ketdi. Bo'lmasa ishini bitirib bermabsiz-da, o'sha uchun kirib kelishyapti. Voy, nega tushunmaysan? Odamlarning o'zi qalcha. Men bu yer saniki desam, ertasiga kelib bu yerning egasi bor ekan deydi. O'g'lini ishga joylashtirib qo'ysam, bu ish o'g'liga yoqmabdi, pulimni qaytarib berasan deyapti. Pul yo'q, quloqni ushlab ketib bo'ldi. Men shuncha pulni qayerdan topib berishim mumkin? Mahallada bilasizmisiz nima deyapti? Nima deyapti? Yolg'onchi, firibgar, tovlamachi deyapti. Qo'yaver, gapirsa gapiraverar. Ertaga bu yerdan bosh olib ketamiz. Qayoqqa? Undan ko'ra uyni qarzlaringizni to'lasangiz yaxshi emasmi? U to'g'imiya, kallang ishlatsang-chi. Agar bor butun beradigan bo'lsa, sani bu turishing, boyvochaliging qayerda qoladi? Mayli, boyvochi bo'lmasam bo'lmay qo'ya qolay. Oh, endi yoqmay qoldimi? Qo'sha-qo'sha tilla olib berganimda, moyda yoqib, mana shu hovlini olib berganimda, o'zim orzu qilgan hovli ekan deb bo'ynimga osilgan kim edi? Unda men bilmagandim. Ye, ko'tar choyingni, o'zimnikini olib chiq. Bilganingda-chi, nima qilarding? Bilganimda kelmagan bo'lardim. Qarzga olingan uyda yashagandan ko'ra yashamagan yaxshi. Voy, nega tushunmaysan? Men qarz olganim yo'q, odamlarim o'z tashab ketdi deyapman-ku. Bo'lmasa nega so'rab kelishyapti pulini? Uyi sotib qarzini beraman debsiz-ku o'zingiz. O'zi nech pul qarzim bor ekan? Hozir tayyorlab qo'ygandim. Dadasi yozib qo'yganmi? Oy, oy, dadasi nima qilyapsiz? Qutuldik. Qutuldik? Hammasidan qutuldik. Qarz yo'q endi. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Qutuldik. Endi sana, mana, mazza qilib yashaymiz. Qarz yo'q. Uyni sotib, qarzlarni berdingizmi? Berdim. Voy. Voy, Xudoga shukr. Yelkamdan tog' ag'darilganda bo'ldi. Xudoga shukr, Allohga bo'lsin shukr. Hay, dadasi choyingiz ichib oling. Endi to'y qaysi pulimizga qilamiz? Ertaga shoqosimning uyiga boraman, onasi. To'y boshlab qo'yganimizni tushuntiraman. Beradi? Voy, ay bermasa-chi? Endi nega bermaydi? Beradi, beradi, onasi. Voy, menga qarang. To'xtasangiz-chi, siz bilan gaplashmayman. Necha marta bordingiz oldiga? Ay beradigan bo'lsa shu kungacha berib bo'lgan bo'lardi. Ha, deb voysay bermagan onasi. Voy, xudoyim. Voy. Ajoyib insonsiz-a? Ama to'yi o'ylayapman. To'yga sanoqli kunlar qoldi axir. Ha. Aka shunaqasi ham bo'ladimi? Shu desangiz, yangi mashina olaman deb navbatga yozilib qo'ygandim. Bu shoqasin, senga 15 kunda navbatsiz mashina olib beraman desa ishonibman. Yig'ib yurgan pullarimni ham qo'shqo'llab topshirdim. 15 kunda yog'i artilmagan yap yangi mashinalik bo'lasan desa laqqa tushunmanda aka. Mana navbatim ham keldi. Pul ham yo'q, shoqasim ham hech qayerda yo'q. Itlar men ham suv tushdim. Aka, uzr, kechirasiz. Bitta savol. Bu uyning egasi kim bo'ladi? Uyni men sotib oldim. Uyni sotgan odamni tanirmidingiz? Yo'q, yo'q. Unda siz bu uyni sotirishini qayerdan bildingiz? Bir dallol uy sotiladi deb meni boshlab keldi. Xo'p, uyni ko'rdim, sotib oldim. Xo'p, ko'chayotganda kim bo'lsa bir manzilni aytgandir, bilasiz aka? Yo'q, men bilmayman lekin. Bo'pti aka, uzr, uzr, uzr. Bo'pti. Men qarang aka. Ana pasport stoliga boraylik. Uydan ko'chatganda qanaqadir ro'yxatdan o'tgan joylari bordir. Birorta manzil yozilgandir. To'g'ri aytasiz. Qani, yuring, yuring, ketdik, siz boraylik. Zebo. Zebo.
Ey, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshiman. Keldim. Aha. Qo'limiz uzilib ketay dedi. Nima bu? Uy hujjatlari. Ye, dadasi. Uy sizning nomingizda emasmi? Hozircha shunaqa. Ha, bu odam keyin bermasa-chi? Nima bermaydi, beradi. Hamma narsa tayyormi? Ha, hammasi tayyor. Aytgancha ayollarni ham chaqiramizmi? Ne chaqirmas ekanmiz, chaqiramiz. Erkaklar ketgach ayollar kirishadi. Ha, yaxshi. Hammasi yaxshi-yu, shu uylar ozgina tor ekan-da. Xuddi qutichaning ichida yashagandek yashaysan. E, ko'p gapirma. Undan ko'ra men bozorlikda olib kirib qo'ygin. Qo'y go'sht oldingiz. Oldim, hammasini oldim. Qo'shnilari shunaqa yaxshi ekan bu mahallani. Ikkita ayol chiqib qarash yuboramiz, quyuq suyug'ingiz qilib beramiz, xavotir olmang deydi. Juda yaxshi. Tushunmadim. Zebo? O? Nima yemamiz qilib qo'yding? A, hozir mehmonlar kelishadi-ku. Yig'ishtirmaman uni, yengigina ham-ku bu. Nimaga? Kecha qo'shnilikka chiqdim, Otabekning uyiga. To'rtta taxta buzilmagan gilam turgan ekan. Bittasini so'rab turgan. Bir kunda yeyilib qolmaydi. O'zimizda gilam turib, endi ulardan gilam so'rab. O'chirib ovozingni aytganimni qil. Assalomu alaykum. Va alaykum. Chatingizga rahmat. Uzr aka, biz bir odamni qidirib yurgandik. Shu manzilga ko'chib kelgan ekan. Kim? Qachon ko'chib kelgan? Mana shu 2 kunmi, 3 kun? Uzoqi 1 hafta bo'ldi-da. Yo'q, bu tug'ilganimdan beri shu uyda yashayman. Hech kim ko'chib kelgan yo'q. Yo'q. Mabodo siz uyni sotmadingizmi? Yo'q, nega sotaman? Menimcha sizlar adashdingiz yo'q. Biz adash shekilli. Uzr, bezovta qildik. Uzr, bezovta qildik. Mayli, sizni yo'q. Bizga mana shu manzilni berishganda o'shanga. Bo'pti, sog' bo'ling. Uzr aka. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Nima qildik? Aka, bu uyni qachon sotib oldingiz? Rasmiylashtirganimizga 1 hafta bo'ldi. Bugun ko'chib keldik. Hali joylashib ham ulgurmadik. Ha, bu oldingi egasi qayerga ko'chib ketdi? Uni bilmadim. Ertalabdan beri odam kelib so'rayapti. O'zi bu odam kim o'zi? Ha, mayli. Yo'q, shoshmang. Mayli, uzr. Siz bir narsani to'g'ri tushuningda. Ertalabdan beri odam kelib, mana bir yigit ayoli bilan keldi. Yigit hech narsa demadi-yu, lekin ayoli qarg'ab ketdi. Yana boshqasi kelib, top berasan, tillaring bir deb yoqanma oldi. Bu uy shunaqangi janjalli uymi, a? Yo'q. Hech narsaga tushuna olmayapman. Yo'q, boshqalarni bilmadim aka, lekin men o'g'limni uylantirayotgandim. Yaxshi niyat qilib to'y boshlab qo'ygan edik. Ha, yoshlar baxtli bo'lsin iloyim. Rahmat, rahmat. Shu Shoqosim bir oy avval mendan qarz so'ragan edi aka. 3-4 so'm puling bo'lsa aka berib turing. Ustiga qo'shimchasi bilan qaytarib beraman degandi. Yo'q, qo'shimchasi kerak emas. Mayli o'zimni pulimni bersang bo'ldi deb shu savob umidida shu pullarni bergandim-da aka.
gap bu yoqda ekanda. Endi bu odamni ham qarzi ko'p bo'lsa kerak-da, shuning uchun uyini sotgan bo'lsa kerak. Ertangdan berib qolar. Qarz yomon narsa, aka. To'g'ri aytasiz. Mayli aka. Xo'p, uzr. Rahmat, sog' bo'ling. Bechora. Yuvoshgina odam ekan. Bu uyni egasi shunchalik noinsof, xudodan qo'rqmasmikan, ha? Pulga muhtojligi yo'q odamga o'xshagandi. Ha, har bandaga xudo insof bersin. Bo'ldi, bas, yetar. Shunchalik amlandavur bo'lasizmi, a? To'yga 15 kun qoldi axir. O'ylayapsizmi shuni? Nimamizga to'y qilamiz, inson? Quda andachilik, berdi oldilari bor. Qudalarimizga nima deymiz? Kechirasiz. Pulimizni birovga bergan edik, qaytarib bersin, keyin to'y qilamiz deymizmi? To'y kuni ham belgilangan axir, voy inson. Nima degin deysan, onasi? To'y boshlaganimizni biladi. A uyini sotibdi-ku. A mana qarzini bergani sotgandir. Siz osmonga qarab o'tiravering. U esa pulimizni allaqachon hazm qilib bo'lgan. Beradigan bo'lsa shu kungacha qaytarib bergan bo'lardi. O, seni gaplaring tugaydimi, tugamaydimi? Tugamaydi. Siz qo'rqovishtirib o'tiravering. Olimi besh ozimga tush deb. A nima qilgin deysan? Akasini qidiring. Ukasini qidiring. Qarindosh urug'ini toping. Ular bilishar shu shoqasi biz qayerga gumdon bo'lganini. Bir haftadan beri mana shuni orqasida yuribman. Hech kim hech narsani bilmayapti. Bitta dona ukasi bor ekan. Uni ham akasi bilan munosabati yaxshi emas ekan. Qayerga ko'chganini ham bilmayman, bilishni ham istamayman deyapti. Yer yutsin shu shoqasi biz uchun deysizmi? Qaydadan shu odam paydo bo'ldi? Bechora Gulzodaga ham qiyin. O'g'limizni uylantiramiz deb yemay ichmay qaladi. Ertayu kech ishlab pul yig'di. Meni topib kelgan pullarimni ham avaylab asrab ishlatmasdan yig'di. Men esa qo'sh qo'llab shoqosimga berib yubordim. Dadasi! Dadasi sizga nima bo'ldi? Voy dadasi, meni qo'rqitmang. Ko'zingizni oching, dadasi, jon dadasi. Hadi dadasi, ko'zingizni oching. Abdusamad o'g'lim. Qayoqqa? Qo'shinning idishlari olib chiqib beray, yig'in tugadi-ku. Menga qara, esing joydamisan o'zi? O'tma mundoq. Nima? O'tma mundoq. Olib kir ichkariga. Bu birovning omonati. So'radim sandan? Yo'q, lekin yig'in tugadi, olib chiqib berish kerak egasiga. U menga qaragan. Ichkari kirgan narsani hadeb ko'chaga tashlab yursang, bunaqada xonavayron bo'lasan-u. Dadasi borgan sar men sizga tushuna olmayapman. Ko'chadan pul olib kelasiz. Qayerdan oldingiz desam mush tushirasiz. Menga qara. Men olib kelgan narsani indamas olib kirib qo'yaver ichkariga. Lekin men buni joyiga qo'yib qo'ygin. Qachon so'rasa shunda berasan. Qanaqa noinsof odamsiz? Endi shu mahallada ham sharmanda bo'lsin. Menamchi, bolamcha qanday yashayapman? Tushundingmi? Menga aql o'rgatmagin. Uydagi narsani ko'chaga chiqarmasam aql o'rgatasan menga? Kimsan sen o'zi? Tergovchimisan? Bor qara. Voy, assalomu alaykum. O'zim ham hozir idishlaringizni olib chiqib bermoqchi edim. Hozir olib kelib beraman. Faqat bu hammasi emas,
yuvilmaganlari bordi. Yuvib baraka topib ko'r. Bera qoling. O'zim yuvib olarman. Yo'q, voy, o'zim yuvib olib chiqib beraman. Rahmat, yaxshi boring. Nima qilsam ekan? Shoqosimiga uyda yo'q vaqtlarda olib chiqib berarman. Porkan sari juda maydalashib ketyaptilar. Besroq ish qilganimni bilib qolsa, savalaydi. Eh, onajon, nima qilay? Siz hayot bo'lganingizda endi ichimdagi to'kib solardim. Zevo, uydamisizlar bolam? Kim bor? Voy to'g'ri. Oya. Voy, alaykum assalom. Voy, telefonda ovozingni g'alatiroq eshitib, xavotirab kelyapman-da. Ha, nima bo'ldi? Kuyovni surdilar. Voy bolam, voy bolam. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi jon bolam, bo'ldi. Qani, yotib olgin chiqani, yotib olginchi. Kel bolam, bo'ldi, bo'ldi. Kel. Kelyat. Yot chiqani, yot, sekin. Bolam. Yot. Xudoyim. Ha, endi o'zing ham gapiga kirmagandirsan-da. Ha, tinch yashayman desang, bolam. Ha, erkakni yuziga tik qarab, shaqqillatib gap qaytarmagin-da. Oyi. Bolam. Eridan ustun bo'laman deb gap qaytarib yashayotgan ayollar mana shunaqa sanga o'xshab kaltay yeb yuradi. Munda tilingni shirin qilsang bo'lmaydimi, a? Oldimga kel. Kel, oldimga kel, o'tirgin. Senga har doim aytaman. Ha, erkak kishidan biz ayollar bir pog'ona pastda yuramiz, bolam. Ha, ayol kishi erkak kishi gapirganda xo'p deb turishni ham o'rgangin, bolam. Jahlidan tushgandan keyin sekin astalik bilan, yotig'i bilan tushuntirasan, jon qizim. Oyi, ko'p narsani bilmaysiz-da. Men ularga tushuntiryapman. Ularga na tushuntirib bo'ladi, na gapirib bo'ladi. Nimaga bo'lmas ekan? Sen yotig'i bilan tushuntirsang, chiroyli qilib, albatta tushunadi qizim. Tushuntiryapman, oyi. Ular emas, men ularning izmiga tushib qoldim. Yeganim oldimda, yemaganim ketimda, Xudoga shukr. Lekin o'zimdan o'tyapti, o'zim bilaman. Bo'ldi, bu azob azob emas. Shunday chiroyli yashayotganingga shukr qilgin, bolam. Buni hayot deb qo'yibdi. Chidash kerak, sabr qilish kerak. Choyingdan quygin. Yangi qo'shni juda ham boy ekanmi? Zeboxonning qo'lidagi bilaguzigini ko'rdingizmi? Ha. Voy, juda qimmat bilaguzik u. Yerga to'shalgan gilamlar. Ha. Voy, devorga taqlab. Bu qo'shni birovlarning buyumini ishlatib, o'zlarinikini ko'z-ko'zlash uchun chetga olib qo'yar ekanlarda. Belgiyski deysmi, turetski deysmi? Rasa taqlab qo'yishdi. Shunaqa ham odamlar bo'ladimi? Ya'ni yaxshi bo'lmaydi. Pas bo'lmaydi, o'l. Bo'lgani ma'qul, to'g'ri. Ilohim, yaxshi kelgan bo'lsin. Bizga ham necha kundan buyon idishlarimni qaytib ola olmayapman. Birovga gapira olmayman ham. Gapirsam g'ibatchiga chiqaman. Xitoyga borib kelishim kerak. Xitoyda nima qilasiz? Ishimiz shunaqa. Bir hafta Xitoyda, bir hafta Turkiyada, endi biznesda. Tushum yaxshimi? Ha, endi tushum yaxshi bo'lmasa borarmidim. Men ham o'rgatsangiz bo'lar ekan aka. O'zingiz nima qilasiz? O'qituvchiman. Bo'sh kunlarimda avtoservisda ishlayman. O'o. Ha, u yoqda ham tushum yaxshi-ku. Endi aka,
Bola chaqqa katta bo'lgan sayin o'z bilasiz-ku, o'zida qolar gap yo'q. To'g'ri. Ammo biznes halollik tashkil qiladi. Bu ham bir ilm. Oldin pul tikasiz. Keyin sekin-sekin mahsulotni o'rib olasiz. Ayt qo'y. Bu ishda halollik kerak. Rom o'yin qildingizmi? Topgan pulingizga baraka kirmaydi ukam. Aka, halollik ham, pul topish ham o'zi zo'r ketasiz-da, aka. Yaxshi, kelishdik. Avval Maxtoyga borib kelay. Anundan keyin gaplashamiz siz bilan. Bo'ldi, bo'ldi. Mabodo bir qism yig'ib qo'ygan pulingiz bo'lsa, berib yuboring. Mahsulot qancha ko'p bo'lsa, shuncha narxi pasayadi. Siz xavotir olmang. Sizdan olgan pulimni albatta foiz bilan qaytarib beraman. Keyin safar o'zingiz ham olib ketaman. Bo'ldi aka. Kelishdik. Ozgina yig'ib qo'ygan pulim bor. Unda yaxshi. Ertaga uyingizga olib chiqib beraman. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p aka. Sog' bo'ling. Ertagacha. Xo'p aka. Rahmat. Mana shu ko'rib turgan bog'laringiz. Orqa tomondagi yerlar hammasi menga tegishli. Yozda bu yerlarga kartoshka, piyoz, karam, xullas shunga o'xshash narsalar ekiladi. U yer tom tepa tomonda issiqxonam bor. Bu yer datir gullarim bor. Limon ekamiz. Xullas qonun foyda. Bu yerlar o'zi nechta o'tiga aka? Bu yerlar unaqa ko'p emas. 2.5 gektardan sal oshadi. Ijaraga olganmisiz? Qiziqmisiz? Ijaraga olsam qosam qaradimmi? Hokimiyatda tanishim bor. Aka, iloji bo'lsa menga ham 5-6 sotda yer olib bering. Pul bormi? Pul? Pul bo'lsa changalda sho'rva. Hozirgi zamonda mushuk ham tekinga, o'qtovga chiqmaydi. Kuyovimni yig'ib qo'ygan puli bor ozgina. Uy olaman degan. O'zlari bir xona uyda turadi. Shuni kengaytirib 2 xona qilishmoqchi. Juda yaxshi. Pul pul chaqirish uchun uni ishlatish kerak. Siz shu pulga yer sotib oling. Bahorda karom, kartoshka, piyoz, xullas shunga o'xshash narsada ekasiz. Yozda shu pul sizga 2 hissa bo'lib qaytadi. Singlingiz ham uyli bo'lib qoladi, o'zingiz ham bir narsali bo'lib qolasiz. Menga hech narsa kerak emas. Ey, birodar, kerak. Tirik jon bor ekan-ki, hammasiga pul kerak. Qanday bo'lar ekan? Qanday bo'ladi? Rost aytayaptimi? Aldasachi. Unaqa aldaydigan odamga o'xshamayapti. Kiyinishidan tupu tuzik. Har holda nochor emas. Ha, nega o'ylab qoldingiz? O'zim. Pul kiyovik. Endi har holda oldindan bir qator o'tib qo'yganim yaxshi-da aka. Albatta. Maslahatli to'y tarqamas degan gap bor O'zbekda. Yuring, issiqxonani ham ko'rsataman. So'ragandan ko'ra pulini ishlatib ko'paytirib berganim yaxshi emasmi?
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم قريب الرحمن جل وعلا. الله sabr bersin. Abduka jonim. Xudo sabr bersin. Rahmatli Rasul aka yaxshi inson edilar. Bu shoqasin bularni ham kuydirgan ekanda. Hey, nimasini aytasiz? Bu rahmatli to'y boshlab qo'ygandi. Bu el yurt oldida quda andalarda oldida qanaqa bosh ko'tarib yuraman deb bechora siqilib o'lib ketdi. Men ham boshida pulimni ololmasdan rosa siqildim. Bu ustiga shoqasimni topib ham bo'lmaydi. Ko'chib ketibdi. Xotinim, dadasi, qo'ying, kuyunmang. Shu pul bo'lsa topilar, joning sog' bo'lsin. Shu pul bizga nasib qilmagan ekan deb meni ovutdilar. Keyin sal qovurimdan tushdim. Ey, menga qarang, bu shoqasim deganlari bir xudoni balosi ekanda o'zi. Gapirmang. Menga qarang. Shuncha odamni chirqiratib yurgandan keyin bir kunmas bir kun albatta jazosini oladi hali. Men bir narsa tushunmayman, Roshanbek. Bu o'zi qora quzg'un bizning mahallamizga qanaqa kelib qoldi o'zi bu? Tak tugini ham tayin yo'q ekan o'zi. Rasul aka ham biron bir qarindoshini topib qolarman deb rosa qidirdi. Topdimi? Yo'q, faqat ukasini topibdi. Ukasi ham bir tayinli gap gapirmabdi. Shu menga qarang, o'zi mahallasidan ham rosa qarz olib, qarzga botib, bizning mahallamizga ko'chib kelgan ekan bu. Voy padaringa la'nat, menimcha-chi, bu yana kimdir xonavayron qilib, mash Rasul akam qo'shib o'ldiradi bu. Uni oldini olish kerak, Roshanbek. Menga qarang. Ichki ishlarga xabar beramizmi? Ichki ishlarga? Ichki ishlarga xabar bersa bo'ladi. Ammo nima ammo? Men ham bunga menga yer olib ber deb ancha muncha pul berib qo'yganman. Hozir bilasizmi, pul bergan ham, pul olgan ham teng javobgar bo'lib qoladi. Bu shoqasim ham ahmoq emas. O'zi boru, biz ahmoqmiz. Senga ishongan. Chiqib hammamizni chuvchirib ketdi-da. Gapirmang. Qasim aka, bizning mahallaga o'rganib ketdingizmi? Yaxshi mahalla ekan. Odamlari ham bir-biri bilan mehr oqibatli. Aka, bu yerdagilar bir-birini besh qo'lday bilishadi. Nima yaxshi kun bo'lsa, har doim birgamiz. Shunaqa ekan. Ayolim ham yaxshi mahalla ekan dedi. Qo'shni ayollar bilan chiqishib ketdi. Aka, bir gap aytaymi aka? Shu bu mahallaga hammani havas keladi. Uy olishda adashmadingiz. Rostdanmi? O'zingiz nima ish qilasiz? Menmi? Juda ko'p ish qilaman. Misol. Qizim. Jon qizim, eringizga ayting, o'g'limdan olgan pulni qaytarib bersin. Do'konni odam bosgan, joyiga qo'yib qo'yish kerak. Opa, siz qilmang. Shoqosim akam tanishlari bor. O'shilar bilan gaplashib beringlar. Gaplashmasin, pulni qaytarib bersin. Hozir uyda yo'qlar. Kun ham kech bo'lib qoldi. Balki ertaga kelarsiz. Bir haftadan beri uyingizga kelaman. Doim eriz uyda yo'q. Mana endi eriz kelmaguncha mana shu yerda o'tiraman. Uydagilaringiz xavotir olishmaydimi? Xavotir olishmaydi. Ular meni qayerdaligimni bilishadi. Bo'lmasam
Men çay yok. Çay içkeni kegenim yok men bu yerge. Oğlumun pulunu kaytarıp ageni keldim. Hop opa hazır dedim ku. Topa. Kanak adamlar bunlar o zaman. Nima bo'ldi, ketdimi? Yo'q, ketmadi. Eringni ko'rmaguncha ketmayman, deyapti. Abba, nima qilsamikin bu kampir shoxni? Deb bir amallab ketqiz bor. Umuman kirgizman uyga. Aytdim-ku, ketmayman, deyapti. Men nima qilay? O'g'lingiz o'zi kelsin nima deyman? O'g'li kelsa o'zingiz haydab hisobsiz-ku. Latta chaynarda shu o'g'li ham. Nimaga pulini bermayapsiz o'g'lini? Shu uydan ham ko'chib ketamiz deyman. Qayoqqa? Undan ko'ra pulini berib yubora qoling. Bechara keksa xotin yig'lab o'tiribdi. Nima? Esing joydamisan? Menga aql o'rgatma. Undan ko'ra undoq qilamiz. Hozir qo'l telefoningga telefon qilaman. Ovozim chiqarib qo'ygan. Bugun kela olmayman deyman. Ko'ramiz shundan keyin ham. Yotib qolmasan u kampir shoxing. Voy dadasi. Bor aytganimni qil. Bor dada. Ana o'zlari ham telefon qilyaptilar. Alo? Alo, Debo. Assalomu alaykum, Shoqasim aka. Va alaykum salom. Bugun ishlarim bitmadi. Bugun bora olmayman. Kela olmaysizmi? Yo'q, xavotira olmaydi, shuni aytib qo'ymoqchi edim. Mayli bo'lmasam. Xo'p, bo'pti, mayli. Xo'p, xo'p. Qo'l bilan berib, oyoq bilan ham qaytarib ola olmasganda odam o'z pulini. O'g'lim erizni hojatini chiqardi. Endi erizam qaytarib bersin-da o'g'limni pulini. Siqilmang, opajon, choy. Nay soflar. Ya, Atxamjon? Ya. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Nima qilyapsiz? Ha, o'zingiz nima qilyapsiz bu yerlarda? Ha. Ozgina dehqonchilik deganlarida shug'ullanib chiqyapmiz. Ha, bu yer Shoqosim akaniki emasmi? Qanaqa Shoqosim? Kim o'zi u? Ha, shu yerda ishlayman degandi-ku. Ha, yo'q. Bu yer bizga tegishli. Tanimaysizmi u odamni? Tanimas ekanman, uzr. Mayli unda uzr, Atxamjon. Keling, bog'larni ko'rsataman, choy poy deganlaridek. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Boshqa safar. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Alo, assalomu alaykum. Odamlar ketishdimi? Yo'q, hali ham turishibdi. Anu Botir Erkin deganlari juda yomon odamlar ekan. Nima qildi? Hammani ichida karillab mashina haydagandan ko'ra qarzini to'lasa bo'lmaydimi deyishdi. Shunaqa degin, ha endi o'zida bo'lmagandan keyin alam qiladi-da. Dadasi, iltimos shu ishlarni yig'ishtiring. Yaqinda to'y qilamiz, bolalarimiz katta bo'lib qolishdi. Ko'p gapirma. Bugun bormayman. Uyga xaridor topdim. Ertaga uyga keladi. Uyning narxini so'rasa erim biladi deysan, xo'pmi? Bu yerdan ham ko'chib ketmasak bo'lmaydiganga o'xshayapti. Yana qayoqqa ko'chamiz? Dadasi, o'ylab ish qiling, hech bo'lmasa bu gal. Necha marta? Ey, ochira bosingni. Jonim ketdi. Thank you.
Endi nima qilaman? U odamni qayerdan topaman? Nega ishondim? Singlimga, kuyovimga nima deyman endi? Dünyada yaman adamlar köp eken ki. Bir fırıp geldi, domiga tushib qolib. Yaqin qadirdon dostumuz olamda otib qoldi. Bechora to'y qilish kerak edi. Aka, to'xtating, to'xtating. To'xtating mana shu yerda. To'xtating. Fırıp geldi. Aka, shomaldimmi? Qo'yari qo'limni. Sen adam mısın o zaman? Neydi bak var? Sen kayada duyursan. Dostum. Ben top olmayı da bulurken mi diye? Hakim. Siz arlaşmaya duruyun, arlaşmayın. Özünüz geldin. Var orayı, var orayı. Ben özünüz geldin. Var orayı, var orayı. Kayada duyursan. Totay, totay. Gitmeyin. Siz bunu kimliğine bilip gittin. Ya dostum, siz var orayın. Bizden özümüzü oğul bola yapımız var. Yapmış hala degen. Siket orayın. Ben yakara. Benim bunu yiyen parmağını gezdirmek için misin? Ha? Dostum. Kayada duyursan. Özünüz bas var. Oğlum koy artır gel. İltimas koy artır. Çüktürün beni senge. Ozu sanki varıp bir yerim ofçiydi. Azir işim üç bile kagamdı. Ozu da ağaç kuru işlerim hemen zor. Sen hatırı mı? Ben sanki bunu kayıtları vermem dedim mi? Kayıtları vermem. Ya kara seni kança odam kıdırı yürüttü. Oy maraz. Oy sen ozu işçilerde az kıyanlar kança. Şimdi değil mi? Sen ozu kıdırı odaki odamsan. Dur bir yokka. Hay yokka. Organ da bilesen. Bilip koy. Eğer milisiyeki obara degen bulsan, bir dinam olamıyorsan. Hayır, şu buradan geçtim. Yürü. Ozumuz gelirsek buradı koy. Pulini tahtib qo'yganman. Ertaga qishloqqa borib, kimdan pul olgan bo'lsam, hammasini pulini qaytarib beraman. Aytdim, bu ishlarimni yo'lga qo'yib oldim deb. Senda insof bormi o'zi, ha? Sen deb qancha odamlar xonavayron bo'lib o'lib ketdi. Rasulni o'rganda xabaring bormi? Rasulni pulini birinchi bo'lib qaytarib beraman dedim-ku. Endi Rasulga pulni keragi yo'q. Ikki oyda pulni qaytaraman deganing. Bu bechora seni kasrga qolib, boyaqish o'lib ketdi. Xudo rahmat qilsin. Yur bu yoqqa. Qayerga boramiz? Ha? Qayerga boramiz? Qachon pulni qaytarasan? Qaytaraman dedim, ohayda, jirt qoshlasam, qo'yvar qo'limni. Menga qara, Rasul pulni qaytar. Birinchi bo'lib Rasul pulni qaytaraman dedim senga. Menga qara, Rasulga endi pulni keragi yo'q. Lekin hoziroq pulni qaytarasan. Men uydagilarga olib borib beraman, shundaymi? Yo'q, yo'q. Rasulning pulini undirsam yaxshi bo'lardi. Ichki ishlarga topshirganimdan so'ng vaziyat chigallashib ketishi aniq. Beraman dedim-ku, hamma pulingni beraman, hozir yonimda yo'q. Bo'pti, unda uyinga yur. Yur, uyni olib berasan. Qanday qutulsam ekan bundan, ha? Hozir uyga boshlab borsam, keyin hammani shu manzilga yuboradi. To'xta. Nima? To'xta. Men senga otib bersam bo'ldimi pulni? Qo'l berasan. O'rtoq, qo'lingni qo'yib yotir, menni qo'yib yotirgin. Hop. Topib ber. Topib ber. Hozir qo'ng'iroq qoling. Alo, Sanjar. Mana ishxonam oldidagi ko'prikka tez 5 million pul olib kelgin. Nima ishing bor? Olib kelgin, olib kelgin, olib kelgin-da. Azap geledi pulla. Oldu mu? İltimas. Ben kredi işim var. Hala seni kırıp avukatlar işimiz var mı ki içkerde? Hiç bana kanka avukat gereği kanun tok çundayım mı? Dur. O var fırkın değil mi sen gemen? Bir cüge boram diyor biz. O hayalleri indem aldat getesem mi? Vicdansız. Ben bunu hakkıda hazır kılamam çundayım mı? Yok sene. Ben kanka odamda pul alıyorsan bilesem mi? Bütün mahalle senin üstüne arz kılıp yürüptü. Yok ben yakara. Fakat sen bile Rasul'dan o gemi başka hiç kimi ama gemi. Bekar gel. Qancha odamlar ustingga arz qildi, tushundingmi? Bu biznesdagi. Biznes. Nima? Qataraganlar bunaqa biznes tushundingmi? Tezroq olib kel. To'xta. Va alaykum salom. Yaxshimi? Sen boraver. Sen boraver. Og'ayni. Ha? Bu Rasul puli. Xo'p. Mana mana bu shu. Ertaga seni ham pulini olib beraman. Bo'pti. Faqat menga ishonsang bo'lgani. Ishonaman, bo'ldi. Bir joyga boraylik. Qayerga boramiz? Shunday, 2 daqiqa, bitta joyga. Og'ayni, pulingni berdim-ku. Xo'p, senga ishonib shuncha kutdik-ku. Yurgin. 2 daqiqa. Shoshtirma, vaqt yo'q. Yurgin, darro chiqamiz. Darro ketasan, yurgin. Kesiz yo'q. Og'ayni, nima deysan? Pulni olmaysan. Menga qara, o'sha puldan kechdim men, tushundingmi? Umma puling keragi yo'q. Voy, menga qara, sen qancha odamni xarovaran qilding, tushundingmi? Qo'shma, qo'shma. Kelishib olaylik. Sekin-sekin olaylik. Kirmay turgan. Xalqsa bo'ladi. Senga qara, kerak yo'q. Beshtasini kelishmayman. Hammasini kelishmayman. Yur bu yoqqa. Yur dedim senga. To'xtamayman, yur. Tez-tez yur, tez.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshi turibsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Opam uydamilar? Ha, uydalar. Chaqiring. Keling, kiring. Oyjon, uyga mehmon keldi. Keling, kiring. Xo'p. Assalomu alaykum. Asqarjon, va alaykum. Buzot opa, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yo'q, choy shart emas, kelin. Shart emas, men juda ham shoshib turibman. Xush kelibsiz, keling. Xo'p, xo'p. Qani opa, o'tiring. Bitta duo qiling. Ilohim, tinchlik xotirjamlik bersin. Ilohim. Xo'jayinim ham Alloh rahmat. Mayli opajon, siqilmang. Siqilmang opajon. Qarang, men sizni xursand qilgani keldim. Xursand? Ha? Qanday xursandchilik? Ey, Rasul akamni shoqosimga bergan pullarni mana hammasini olib keldim opa. Endi berdim. Mayli opa, xafa bo'lmang. Endi dunyoning ishlari shunaqa ekanda. Sizga sabr toqat tilayman. Mana bu pullarni endi yaxshi kunlarda ishlating opa. Bo'pti, men ham boray. Ishlarim juda ham ko'p edi opajon. O'tiribsiz. Yo'q, choy ichib keting. Yo'q. Afsamajon, uyda bo'lgan kunim kelib, albatta choy ichib, mazza qilib o'tiramiz. Mayli, rahmat opa. O'zidan chiqing bizniki, o'tiramiz. Xo'p, xo'p. Xo'p, xo'p, sog' bo'ling. O'g'lim. Oyi. Ertaga mana xolangki olib borib kelgan. Xolam o'tirib, juda ham zerikib ketdi. Xo'p, boyjon. Olib borib kelaman. Oyi. Rahmat, kelin. Kechasi bilan o'ylab chiqdim. Nimani o'ylading? Haligi pullarni nima qilamiz deb o'ylab chiqdim-da, oyijon. Kam ko'stimizga ishlatamiz-da, o'g'lim. Axir o'zimizning pulimiz-ku. Hech ham kam ko'stimizga ishlatdim, kamayapti-da, oyi, shu pullarni. Agar siz qarshi bo'lmasangiz, oyi, mahallamizda yangi ochilgan kutubxona bor-ku. Ana shu yerga kitob olib bersam degandim. Agar siz qarshi bo'lmasangiz albatta. Shunga nima deysiz, oyi? Yaxshi o'ylaysan. Endi o'g'lim, sen mana shu uyni boshlig'isan. Sen qanday qarorga kelsang, men shuni qo'llayman-da. Shu pulga biron nima sotib olsak, yana o'sha qayg'uli kunlarimizni yodga solib turadimi deb qo'rqaman. Qolaversa, o'zim ishlarim ham yomon emas. Yaqinda katta bir ishni boshini ushlaganman. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, oyi. To'g'ri aytasan, o'g'lim. Shu pulni ko'rdim-u, dadani jol darvozasida yotgani ko'z oldimga keldi. Bo'ldi, oyijon, yig'lamang. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi hali. Mayli, menga e'tibor qilma. Oling, o'zingiz nimaga tuxum pishirmadingiz? Ha, kelin? Ertalab choy ichganda, oyi. O'zim o'rgilay. Ilohim, baxtli bo'linglar. Mana azizlarim, sizlarga hikoya qilib bermoqchi bo'lgan voqea shu edi. Darhaqiqat, oramizda hikoyamiz qahramoni Shoqosimga o'xshab
mehnat qilmay oson pul topish yo'lida ko'pchilikni chuv-chirib yurgan kimsalar ham bor. Aslida bu yerda faqat shoqasimni aybdor deb hisoblash ham to'g'ri emasdir. Chunki uni o'z vaqtida bu yo'ldan qaytarmagan va yo uni shu daraja yetishiga imkon yaratib bergan kishilar ham qaysidir ma'noda aybdordirlar. Har nima bo'lganda ham vijdonini, iymonini pulga sotgan bunday kimsalardan Allohni o'zi asrasin. Endi azizlarim, shoqasimning keyingi taqdiri haqida qiziqayotgan bo'lishingiz tabiiy. Ammo harom yo'l bilan orttirilgan boylik, mol dunyo hech kimga vafo qilmasligini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Butun mol mulki o'zgalar nomiga rasmiylashtirilgan shoqasimning barcha qilmishlari fosh bo'ldi. Aybini bo'yniga oldi. Albatta qilmishlari uchun javob berishi muqarrar. Azizlarim, biz ushbu ko'rsatuvimizni tayyorlar ekanmiz. Zora uni ayrim kishilar ko'rib, nojo'ya ishlardan o'zlarini tiysalar, uni o'rniga xalqimiz, elimiz uchun naf tegadigan amallar bilan mashg'ul bo'lsalar deb umid qildik. Zotan ulug' bobokalarimiz Alisher Navoiy, nafing kim agar xalqqa beshak durur, bilki bu naf o'zingga ko'proq durur deganlar. Shuning bilan mahallalaringizga obodlik, xonadonlaringizga farovonlik, barchalaringizga salomatlik, oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik tilab sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr mulohazalaringiz yozilgan maktublaringizni kutib qolamiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'ling azizlarim.